Kim hurmatli en aziz muxlislari, mana hozir biz ham bechalik kelinchak Sobirjon otajonim, Vazirxon muxlislari hormanglar, achevasizlar. Yasar xonim Berdiqulova, Vazirxon muxlislari mana ular ham keldilar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimiz. Sizlarning muxlislar. Biz ham bechalik kelinchak bo'lmaymiz, komediya nomida xolisa. Hammalarga sog'lik salomatlik. Tilayman. Albatta bizning teatrga kelasiz, spektakllarimizni tomosha qilib ketinglar azizlarim. Assalomu alaykum azizlarim. Hurmatli muxlislarim. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Rahmat sizlarga. Sizlarni boringlarga shukr. Joningizlar sog' bo'lsin. Mana doim ko'rib, menga podpischik bo'lib, mani yaxshi kunlarimga sherik bo'layotgan mana ashaddiy muxlislarim, sizlarni boringlarga shukr. Allah razı olsun sizlerden. Sizler bana dua kılasınlar. Bana sizlerden dua kılama. Sizlerden bariyle şükür deyimi. Canıyla sağ olsun. Aman buluyla. Yurtumuz dinç, osmanımız musafa bulsun azlarım. Sağ buluyla.